Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Voyaga yetmagan bolaning jinoyatlari. Xolmurod Zanayev. Ism shariflar o'zgartirilgan. Bolaligidan qo'li yigiri bo'lib o'sdi. Boshida mayda-mayda narsalarni o'g'irlab, osonlik bilan pul topishga odatlangan yigitning nafsi bora-bora kattaroq narsalarni tusay boshladi va u jinoyatchiga aylandi. Dastlab uning ishlari baroridan kelayotgandi. Biroq, qing'ir ishning qiyig'i avvallari 40 yilda chiqqan bo'lsa, hozir zum o'tmasdan oshkor bo'lmoqda. 2019-yil 18-oktyabr kuni edi. Soat 10:30 lar atrofida Xolmurod o'g'irlik qilish uchun ularga qo'shni bo'lgan Kulchabiy qishlog'ini tanladi. Hech kim yo'q, uylarni qidirib topib egasi bormikan deb ozroq kuzatib turdi. Demak, uyda hech kim yo'q. Bemalol o'g'irlik qilsa bo'ladi. Asta borib eshikni tortib ko'rdi. Eshik ochiq ekan. Xonada MP3 player tokda turganligini ko'rdi. Hech ikkilanmay, playerni olib cho'ntagiga soldi. Shu payt qo'shni xonada kimningdir qadam tovushi eshitilib, darhol qochib ko'chaga chiqdi. Orqasiga qaradi. U o'g'irlikka kirgan uydan hech kim chiqmadi. O'g'irlik qilgan uyning yonida yana bir atrofi o'ralmagan uyni ko'rdi. U uyda ham hech kim yo'q bo'lsa kerak deb o'ylab, hovliga qadam qo'ydi. Qarasa, eshiklarga qulf osilgan, ammo uyning derazasi ochiq. Deraza osha xonaga kirdi. Xonani ko'zdan kechirganida u yerda shkaf borligini ko'rdi. Shkafning ichidan qora rangli ayollar hamyoni topildi. Hamyonning ichini ochib, uni olib cho'ntagiga soldi. Uyning egasi kelib qolmasligi uchun yana deraza orqali hovliga sakradi. Hovlida it bor ekan. Xurib qoldi. Xolmurod biror kishi ko'rib qolmasligi uchun uyning old tomorqasidan oralab ko'chaga qochdi. O'g'irlangan buyumlarni uyiga olib borib sumkasiga yashirib qo'ydi. Bu ikki o'g'irlik holati bo'yicha qishloqda gap tarqaldi. Xolmurod vaqtincha berkinib yurdi. Jinoyat ishi bo'yicha tekshiruvlar biroz pasaygach, u yana jinoyat yo'lida davom etdi. Oradan bir hafta o'tib, ya'ni 25-oktyabr kuni tungi soat 3:30 lar atrofida Xolmurod Bulung'ur tumanidagi teshik ko'prikning tagiga bordi. Uning niyati birorta avtomashinani olib qochish edi. Ko'prik tagidan Qora Moyin mahallasi tomonga qarab piyoda yurib, Qorasuv qishlog'i hududiga kirdi. Yo'lning yoqasida bir uyga duch keldi. Shu uyning darvozasi yonida Damas rusumli avtomashina turgandi. Atrofga qarab hech kim ko'rinmagach, avtomashinaning eshigini ochib qaradi. Lekin kalit yo'q. U afsuslanib yo'lda davom etdi. Biroz yurdi. Yana bir uyning darvozasi oldida oq rangli Damas turardi. Bu mashinaning ham eshigi ochiq ekan. Yurgizish uchun kalitni qidirdi, topdi. Mashinani bir o'zi ko'chaga qadar itarib chiqardi. O'ta oldirib, katta yo'l tomonga qarab harakatlandi. Ma'lum bir masofa yurgach mashinani olib qochganligini biror kishi bilib qolmasligi uchun yo'lning chetiga to'xtab, old va orqa tomonga o'rnatilgan raqamlarni yechib, ularni orqa salonga tashlab qo'ydi. Shundan so'ng mashinani Taylok tumani tomonga qarab haydagancha Ohalik qishlog'i tomonga qarab yo'l oldi. Sababi u yerda Farida ismli tanishi yashar edi. U Faridani olib yana yo'lga otlandi. Yo'lda 3 nafar notanish yo'lovchini ko'rib, mashinani to'xtatdi. Ularni 9 ming so'm berish sharti bilan mindirib oldi. Yo'lovchilarni manzilga eltib, yana orqaga qaytishga to'g'ri keldi. Jinoyat jazosiz qolmaydi deganlardek Xolmurod qaytayotib avariyaga uchradi. U o'ziga qarama-qarshi tomondan kelayotgan Nexia'ni ko'rmay qolib, boshqaruvni yo'qotdi. To'ppa-to'g'ri o'sha mashina yo'nalishiga chiqib, avariya sodir etdi. Natijada uning boshqaruvidagi Damas yo'lning chetiga ag'darilib ketdi. Xolmurod yaxshigina jarohat oldi. Tabiiyki, voqea joyiga yo'l harakati xavfsizligi xodimlari yetib kelishdi. Voqeani o'rganishdi.
Holat rasmiylashtirildi. Avtohalokat sabab voyaga yetmagan X. Sanayev ichki ishlar xodimlari qo'liga tushdi. Sudlanuvchining aybi sud majlisida so'ralgan jabrlanuvchilarning, fuqaroviy da'vogarning va guvohning ko'rgazmalari hamda jinoyat ishi hujjatlarida mavjud bo'lgan dalillar yig'indisi bilan to'liq o'z isbotini topdi. Damas rusumli avtomashina fermer xo'jaligi balansiga tegishli ekani, mashina yo'qolgach, ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilishgan. Qolgani o'zingizga ma'lum. Fermerga 24 million 800 ming so'm moddiy zarar undirib berildi. Puler yo'qolgan Matluba Parpiyeva va pul egasi Nigora Qodirovalar o'g'irlangan buyumlari o'zlariga qaytgani uchun sudda X. Sanayevga nisbatan da'vosi yo'qligini bildirdi. Nexia haydovchisi fuqaroviy da'vogar Farux Malikov yetkazilgan 9 million 100 ming so'm zararini aybdordan undirib berishlarini so'radi. Sud voyaga yetmagan X. Sanayevni Jinoyat kodeksining bir qator moddalari bilan aybdor deb topib, qonunda belgilangan jazo tayinlandi. Oiladagi tarbiya, farzandning nazoratsiz qolishi mana shunday mudhish oqibatni keltirib chiqaradi. Shuning uchun farzandlarimizga aslo befarq bo'lmaylik. Muallif: Mashir Yigitov, jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tumani sudi raisi. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.